kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 42 test qaysi moddalar gidrolizlanganda karbonat angidrit hosil qiladi va bizga berilgan 4 ta modda birinchisi lepis, bu kumush nitrat kumush nitrat kumush nitrat gidrolizlanganda karbonat angidrit chiqarmaydi chunki karbonat angidrit chiqarishi uchun karbonat kislotani qoldig'i bo'lish kerak gidrolizlanadigan Xo'p, ikkinchi

chiqmaydi chunki tarkibida karbonat kislotani qoldig'i yo'q karbonat angidrit yo'q o'shan uchun buni olmaymiz va birni olmaymiz ikki uch degan javobni olishimiz kerak dalomid va toshni